Vitaminlar va minerallar muhim ozuqa moddalari bo'lib, ular mikroelementlar deb ham ataladi. Tanamiz to'g'ri ishlashi uchun ularga oz miqdorda muhtoj. Optimal ovqatlanish nuqtai nazaridan tana hajmi va fiziologiyasidagi farqlar sababli erkaklar va ayollar uchun zarur vitamin va mineral miqdori farq qiladi. Ayollar uchun Formula 2 vitamin va mineral kompleksi aynan ayollar ehtiyojlariga moslashtirilgan bo'lib, tanaga optimal miqdorda 20 tortga beradi. Oziq moddalar. Ayollar uchun Formula 2 oziqlanish mutaxassislari tomonidan gormonal faollikni boshqarishni qo'llab-quvvatlash uchun vitamin B6 taqdim etish orqali ishlab chiqilgan. Shuningdek, u B12 ni oz ichiga oladi. Bu normal energiya hosil qilish va metabolizmga hissa qo'shadi. Shuningdek, normal suyaklarni saqlash uchun zarur bo'lgan kalsiy mavjud. Qo'shimcha qilganda, ayollar uchun Formula 2 vitamini va mineral kompleksi ruhni oz ichiga oladi. Bu soch, teri va tirnoqlarning normal saqlanishiga hissa qo'shadi. Ayollar uchun Herbalife Nutrition Formula 2 vitamin va mineral kompleksi bilan optimal farovonligingizni qo'llab-quvvatlaydi. Qo'shimcha ma'lumot uchun bugunoq Herbalife Nutrition a'zosi bilan bog'laning.